ikkinchi taym davom etyapti. To'p sirdaryolik futbolchilarda 11-raqamliga pas berishdi. U boshqa bir futbolchiga pas berganda oldirib qo'ydi. Sirdaryolik yugurib kelib 4-raqamli futbolchi to'pni egallab oldi. Andijonlik futbolchining oyog'ini ostidan to'pni egallab oldi. Outdan to'p tashladi sirdaryoliklar. U pas berdi narigi qanotga, lekin to'p andijonliklarga borib tushdi. Yana sirdaryoliklarda pas berdi 10-raqamliga. Ha. Ikkita o'yinchi turganda tezlik yetishmayapti. Ya'ni gol ursa bo'ladigan assetlar bo'layapti, tezlik yetishmayapti. Futbolchilar charchab qolishdimi bir necha kunlik musobaqada? Nimadir yetishmayapti. Aniqlik yetishmayapti. Aniq pas berish, bir-birini ko'rish, pas berish yetishmayapti. Sirdaryoliklar outdan to'p tashlashadi. Hisob 1-0 Sirdaryo terma komandasi yutyapti. Andijon terma komandasini. Futbolchilar 2012-yilda tug'ilgan 14 yoshli futbolchilar, 14-15 yoshlik futbolchilar. Yaxshi pas berildi. Ha. Himoyachi qaytardi. To'p chiqib ketib qoldi outga. Andijonliklar tashladi. Andijonlik futbolchi yiqildi, hakam ko'rmadi. Oyog'iga, orqa tarafiga futbolchining oyog'i tekkan ekan shekilli, o'rnidan turib ketdi 7-raqamli futbolchi. Xavfli vaziyat Sirdaryoliklar darvozasida. Sirdaryoliklar bergan pasni 5-raqamli andijonlik egallab oldi. Narigi qanotga pas chiqarildi. Darvozadan uzoqqa tepishdi. Narigi qirg'oqqa pas berildi. 3-14-6-raqamli futbolchilar boryapti. Asset qilish kerak. 8-10 raqamli futbolchilar bordi. Sirdaryoliklar bu driblingga berilib ketdi. 10-raqam uni qarang. Driblingga berildi, o'zi urdi. Bu yoqda ikkita o'yinchi turibdi, 3ta futbolchi turibdi. Asset qilmadi. Gol bo'lardi asset bo'lganda. Havolatib tepib yubordi. Yaxshi 6-raqamliga yaxshi pas berildi. 3-raqamli to'pni tepib borib Andijon komandasining futbolchisi outga chiqarib yubordi. Futbolchi to'pga bemalol yurib boryapti. O'yin vaqti ketyapti. 6-raqamli tezroq kelish kerak. Ko'rinishdan bolalar charchaganga o'xshaydi. Bu respublika musobaqasi katta olishuv ketyapti. Respublika kubogi uchun yana shu bola to'pni yo'qotdi, 10-raqamli bola. Hech kimga pas bermas ekan, tepaverar ekan, o'ngga chapga qilib. Boya darvozani o'ng tarafiga tepib yubordi, chap tarafiga, endi o'ng tarafiga tepib yubordi. Bekorga to'p yo'qoldi. Outdan to'p tashladi andijonlik futbolchi. 5-raqamli sirdaryolik futbolchi egallab oldi to'pni. Yana 5-raqamlida ular tezlikda pas berib yana gol urishlari mumkin. Yaxshi pas berildi. 6-raqamli futbolchi yana pas berish kerak. Yana oldirdi, qo'ydi.
o'zi olib oldinga yuguryapti. Ularda